Hammaga salom. Sizlar bilan Nova Uz. Bugun biz Marvel kino olamidagi top 10 eng kuchli qahramonlar listasini tuzib chiqdik. Bu listaga faqatgina yovuzlar kiritilmadi. Shuningdek, X odamlar ham, X odamlar uchun, DC qahramonlari, Marvel yovuzlari uchun yana alohida top list tuzib chiqamiz. Siz ham o'z topingizni kommentariyaga yozib qoldiring. Yana bir gap, topda siz kutgan personaj bo'lmasa yoki o'rni noto'g'ri bo'lsa, ming bor uzr. Har qanaqa bo'lganda ham baribir hammani topiga tushirishda iloji yo'q. Qahramonlar o'rni kino olamda ko'rsatilganlik darajasida bo'ladi. Super kuchli personajlar o'zini ko'rsata olmagan. Shu sabab orqada bo'lishi mumkin. Videoni boshlashdan oldin like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'ying. Shunda bizning yangidan yangi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Agar tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. 10-o'rin Killmonger. Killmonger yovuz emas, antigero hisoblanadi. Aslida ham u kinoda yovuzlik qilmadi, Wakandaga zarar olib kelmadi. Aksincha qattiq nazoratni o'rnatmoqchi edi. Xuddi komikslardagidek, Killmonger qichaladan ancha kuchli, uni tajribasi ham juda yuqori. Killmonger butun umr jahannam janglarida yurgan, Afg'oniston va boshqa mamlakatlarda. Killmonger Qora Pantera avlodidan, shuning uchun ham 10-o'rin va Qora Panteraga loyiq. 9-o'rin Hulk. Bruce Banner, buyuk olim, aql va kuch. Hulk juda kuchli. Uni vazni 500 kg. Hulk bir zarbada yerni yorib tashlaydi. Mashinalarni bemalol ko'tarib uloqtiradi. Hajmi ham katta, Thanosni ham urishi mumkin edi. Lekin Thanos kuch qudrat toshi yordamida Hulkni urdi. Hulkni tanasidan hech qanday o'q yoroq o'tmaydi. Hulk qasoskorlar intihoda cheksiz toshlarini ishlatdi. Qo'li esa katta zarar ko'rdi. Qayta tiklanmasligi ham mumkin. Uni boshqa kuchlari yo'q. Bahaybat mahluq, shuning uchun 9-o'rinda. 8-o'rinda Tonyning ixtirolaridan biri sun'iy ongning eng takomillashgani, odamga aylangan birinchi robot Vision. Vision kuchli personajlardan, unda cheksizlik toshi ham bor. Tosh yordamida ko'p ishlarga qodir. Vision ko'rinmas bo'la oladi, juda qattiq bo'la oladi, jismni ichidan o'tadi, ucha oladi, lazerga ham ega va boshqalar. Nega Vision 8-o'rinda deyapsizmi? Buni birgina sababi bor. U ham Vision kinoda o'zini ko'rsata olmadi. Ko'pchilik uchun u oddiy katta kuchi bor, ortiqcha robot bo'lib ko'rindi. Shu sabab ham Vision 8-o'rinda qoladi. 7-o'rinda Venom qora simbiot. U qahramon emas-ku, uni ustiga kinolarga ham kiritilmagan deyatganlar ham bordir. Hammasiga javob beraman. Venom rostdan ham kinolarga kiritilmagan edi. Venom 2 filmidan so'ng Kevin Feige Venom rasman kinolarga kiritdi va kinoda o'ynashga ham ulgurdi. Keyinchalik ko'proq proyektlarda chiqadi. Yana Venom qahramon bo'ldi. Riot va Carnage'ni yengib, olamni qutqarib qoldi. Venomning zaif taraflari faqatgina baland tovush va olov. Uni portlatib yoki avtomat bilan yoki qilich, Stormbreaker, Mjolnir bilan ham o'ldirib bo'lmaydi. Venom vositachisini qattiq himoya qiladi. Agar Eddie'ga o'q tegsa, davolashga 4 soniya ketadi xolos. 6-o'rin Kapitan Marvel. Kapitan Marvel juda katta kuchga ega bo'lsa-da, men uni 6-o'ringa loyiq deb topdim. Uni filmi ham omadsiz chiqqan, o'z filmida ham kuchini tomoshabinlarga ochib berolmadi. Marvel kino olamiga ham kech kirib keldi, intihoda ham juda kam ekran vaqtiga ega. Kino olamda ham o'zini ko'rsata olmadi. Kapitan Marvel koinotni himoyachisi, Kapitan Marvel zimmasida katta yuk bor, uni to'liq kuchini bilmaymiz, ya'ni kino olamdagisini. Komikslarda Kapitan Marvel juda kuchli qahramon, agar xohlasa yerni kuchlanish natijasida yo'q qilib yuborishi ham mumkin. Kapitan Marvel Nick Fury'ning oxirgi umidi. Kapitan Marvel Venomdan ustun. Buning yagona sababi Venom olovdan qo'rqadi. Kapitan Marvel uni yirtib tashlashi mumkin. Sizda savol tug'ilishi mumkin. Intihoda Cap, Tony, Thor Thanosni yengolmagan edi. Kapitan Marvel yengishiga oz qolgan edi. Rostdan ham yengishi mumkin edimi? Mening fikrimcha esa unday emas. Wanda, Thor ham yengishiga oz qolgandi. Kapitan Marvelda ham shunday bo'ldi. Kapitan Marvel kino olamiga kech kirib keldi. U bilan bog'liq epik sahnalar kam. 5-o'rinda Wanda Maximoff, qasoskorlardagi yagona mutant. Uni qizil jodugar ham deyishadi. Wandaning kuchi shunchalik ko'pki, hatto sayyorani yo'q qilib tashlashi ham mumkin. Wanda o'z kuchiga cheksiz toshlari orqali erishgan. Wandada telepatiya ham bor, xohlagan odamni ongini boshqarishi mumkin. Wanda bilan bog'liq epik sahnalar bor. Bu qasoskorlar abadiyat jangi filmida. Wanda bir qo'li bilan cheksizlik toshini yo'q qilayotgan edi. Bir qo'li bilan esa Thanosni ushlab turadi. Thanosni ushlab turish unchalik ham qiyin emas, lekin unda 4 ga yaqin cheksizlik toshlari bor edi. Wanda cheksizlik toshlarini parchalab tashladi. Bu ishni ko'pchilik ham qilavermaydi.
Intihoda ham Thanosni o'ldirishi mumkin edi, lekin Thanos chorasini ko'rib qoldi. Thanosning quroli bor edi. U qurol vibraniumni ham sindirdi. O'sha qurolni Vanda eritib tashladi. 4-o'rin yerning eng mohir sehrgari Doktor Strange. Strange mohir sehrgar. U olamlardan bemalol portallar ocha oladi. Portallarga kirgizib, o'sha yerda qoldirishi ham mumkin. Thanos'ta ham sinab ko'rganda yaxshi bo'lar edi. Doktor Strange Titanda bo'lganida Thanos'ni ushlab tura oldi. U kelajakni ko'ra oladi. Uni afsunni hech kim buzolmaydi. Agar buzolganda Thanos Strange bilan urushib yurmasdan afsungar yordamida olib qo'yishi mumkin edi. Afsungarni o'zi ham ololmadi. Strange'da vaqt toshi bor. Bu uning eng katta ustunligi. Agar xohlasa raqibini yosh bola holatiga qaytarib qo'yishi yoki qaritib tashlashi ham mumkin edi. 3-o'rinda haqiqiy qahramon Kapitan Amerika, super askar zardobi bilan kuchiga erishgan bu qahramon keyinchalik o'z kuchi darajasidan 100 barobar kattadan katta natijalarga erishdi. U Gidrani yengib olamga tinchlik keltirdi. 70 yil davomida muzda yotib o'lmadi. Oddiy odam bo'la turib, Asgardliklar, Ultron va Thanoslar bilan jang qildi. Munosib raqib bo'ldi, ko'plarini yengdi. Kino olamida ham Kapitan Amerika bilan bog'liq sahnalar ko'p. Kapitan Thanosni 5 ta cheksizlik toshlari bor qo'lini ko'tarib tura oldi. Unga berilgan zarba ham o'ldira olmadi. Aslida super askar zardobi unday kuchlar oldida benihoyat ojiz. Kapitan fuqarolar urushida temir odamni yengdi. O'zingiz ko'rgansiz. Kapitan intihoda Thorn Mjolnirga munosib bo'ldi. Endi Kapitan Mjolnirga shuningdek Thorn Breakerga ham ega. U o'zini kinoda keragicha ko'rsata oldi. 2-o'rinda temir odam Tony Stark qurol yasovchi daho edi. Keyinchalik qurollari yomon qo'ldaligini bilib qoladi. U ishini yig'ishtiradi, birinchi kiyimini g'orda yasaydi. Keyinchalik juda ko'p kiyimlarni yasaydi. Temir odam 3 filmida uni armiyasini ko'rganmiz. Tony ko'plab kiyimlardan tashqari Vision, Ultron, Temir vatanparvarni yaratgan. Tony qasosqo'llar birda ham o'zini ko'rsata olgan. Thanosni butun armiyasini yadro bilan portlatib tashlaydi. Keyinchalik Thanos bilan Titanda jang qiladi. Thanosga munosib raqib bo'lgani uchun yerni yarim aholisini tirik qoldiradi, o'zini ham. Uni Mark 85 rusumli kiyimiga shunchaki gap bo'lishi mumkin emas. Keyinchalik kiyim artefaktlar ro'yxatiga ham kirdi. Bu kiyim bilan Thanosni bir tomchi qonini chiqardi. Thanos ham bunday raqibni uzoq kutgan edi. Temir odam bilan bog'liq sahnalar ko'p. Tony o'zini yaxshigina ko'rsata oldi. Kino olamda ham Tonyni eng zo'ri qilishmoqchiligi ham rost. Chunki qasosqo'llar 1, 2, 3, hatto 4da ham Tony eng katta qahramonlikni ko'rsatdi. 1da Thanosni armiyasini yo'q qildi, 2da Ultron yaratdi va o'ldirdi. 3da Titanda Thanosga munosib raqib bo'ldi. 4da esa barcha toshlarni yig'ib barmoq chertdi. Butun olamni qutqarib qoldi va Thanosni o'ldirdi. Men yana davom etishim mumkin, lekin hamma 1-o'rinni kutyapti, demak. 1-o'rinda qudratli Thor Odinson. Thor eng kuchli qasoskor, u temir odamdan ustunroq. Unda Mjolnir va Storm Breaker bor. Yana u chaqmoqlar ma'budi ham. Thor Odindan kuchli ekan, demak eng kuchli qasoskor ham. Thor filmida Odin Force kuchiga ega bo'lsa, yengilmas bo'ladi. Thor bilan bog'liq epik sahnalar qasoskorlar 1da Loki'ni olib ketishga kelganda temir odamni urdi. 2da esa Ultronni, 3da Thanosni yengishi uchun Stormbreaker'ni yasadı. Stormbreaker'ni yasashda katta energiyaga dosh berdi. Usunma esa ekranlaringizda. Thor ham ölüşü mümkün edi. Undan oldingi qahramonlar esa dosh berolmagan bo'lardi. Thorda Thanosni öldürüş derecesi katta bo'ldi. U bir tomchi qon chiqarishga emas, uni öldürüşge yakın bordi. Agar Thor Stormbreaker'ni Thanosni boshiga yoki qo'lqopiga urganda unda nima bo'lar edi? Shunday qilib Thor topimizning 1-o'rinda bo'ladi. Bunga qarshilar bo'lsa ham men hammasini nega o'rinda ekanligini keltirib berdim. Eslatib o'taman, bu top kino olamidagi mavqe va ko'rsatgan qahramonliklariga asoslanib tuzildi. Men topga kiritmagan qahramonlar bo'lishi mumkin. Ularni kommentariyaga yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'ying. Shunda bizning yangidan-yangi videolarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilasiz. Videoda xatoliklar bo'lsa, ming bor uzr. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat. Video o'z nihoyasiga yetdi. Hammaga omad.